mening ismim zemtsev leonid Gennadievich, men yangi zamon binoning bosh direktoriman va men oddiy ishchiga murojaat qilaman biz uni juda qadrlaymiz va men shaxsan qadrlayman men oddiy odamning ishini juda hurmat qilaman chunki har birimizning orqamizda oilamiz xotinimiz farzandlarimiz ota onalarimiz bor biz erkaklar qaygurishimiz kerak va birinchi navbatda men sizga murojaat qilaman bugungi yangi zamon bino bu kompaniya bosh pudrat ishlarini yoritadigan bizda umumiy yillik hajm aylanmasi taxminan uch yuz million dollarni tashkil etadi bu to'rt yarim ming xodim bu biz bir vaqtning ozida olib boradigan yigirmadan ortiq loyihadir va bugungi kunda biz oz qo'llarimiz bilan ishlashni biladigan o'z navbatida qo'llab quvvatlashga moddiy yordam ko'rsatishga halol ish haqini to'lashga odamlarga gamxo'rlik qilishga yaxshilashga tayyor bo'lgan odamlarga juda muhtojmiz ularning moliyaviy holati yashash sharoitlari va ovqatlanish sharoitlari va bugungi kunda men va butun kompaniya bizga ishlashni xohlaydigan oilalariga gamxo'rlik qilishni muvaffaqiyatga erishishni pul ishlashni va kelajagimizni biz bilan qurishni xohlaydigan odamlarga juda muhtojmiz bugun biz sizga kerakli ko'plab ish mutaxassisliklarini taklif qilishga tayyormiz betonchilar gish teruvchi elektriklar payvanchilar va ustalar biz ko'p narsani talab qilmaymiz biz shunchaki talab qilamiz va odamlardan ko'zimiz bilan nima qilayotganimizni ko'rishni so'raymiz biz nimani taklif qilamiz biz birinchi navbatda halol daromadni taklif qilamiz biz sizni hech narsada aldamaymiz biz sizning ish haqingizning bir qismini olib qo'yganingizda qora rangda tolaganingizda sizga gamxo'rlik qilmaganingizda sizning qiziqishlaringiz e'tiborga olinmasa o'ylamaganingizda boshqa obyektlarda uchrashingiz mumkin bo'lgan barcha sharoitlarni olib tashlaymiz mana bizning vazifamiz men shaxsan har bir kishiga kompaniyamizga kelgan har bir xodimga gamxo'rlik qilishning kafolatchisiman agar bizda mavjud bo'lsa biz sizni xafa -ha qilgan yoki mahrum qilgan barcha pora yoki narsalarni olib tashlaymiz biz sizning oilangiz xotinlaringiz bolalaringiz haqida qaygurib halol pul topishingiz va bizga kelishingiz uchun oddiy narsalarni minimallashtirishingiz uchun asbob uskunalar materiallar berish bilan bog'liq barcha mehnat sharoitlarini yaxshilashga harakat qilamiz va siz bizga malakasiz oddiy ishchilar bilan kelishingiz mumkin va ikki hafta ichida biz sizning o'quv profilingizni aniqlashga sizni mehnat mutaxassisliklari ishchilar bo'yicha o'qitishga ok harakat qilamiz va 3 oy ichida siz malakasiz ishchidan sertifikat qobiq sertifikat va malakaga ega bo'lgan brigada mutaxassisiga otasiz odamlar ishchilar uchun nimani taklif qilamiz biz sizga yo'lni bosib otishni va uni boshlashni taklif qilamiz hatto sizning mutaxassisligingiz bo'lmasa ham sizda malaka guvohnomalari yo'q va hokazo biz sizga 3 oy davomida yo'lni taklif qilamiz bu yerda siz bizga malakasiz ishchilar sifatida kelishingiz va toliq o'quv dasturidan o'tishingiz yangi mutaxassisliklarni o'rganishingiz professional gisht teruvchi gaz payvanchisi bo'lishingiz kasbni egallashingiz mumkin ha bu oson bo'lmasligi mumkin siz yangi kasblarni o'rganishingiz oqitishingiz kerak bo'ladi lekin bizning kompaniyamizda siz ushbu kasblarni o'zlashtira olasiz va siz biz bilan qolasizmi yoki boshqa kompaniyalarda o'zingiz uchun eng yaxshi yo'lni topasizmi biz doimo sizga gamxo'rlik qilamiz shuning uchun biz oqishni o'z zimmamizga olamiz sizga halol ish haqi ish sharoitlarini yaxshilash turar joy muassasalarda ovqatlanishni kafolatlaymiz siz yolg'iz qolmaysiz bizda sizga doimo gamxo'rlik qiladigan va har doim sizning manfaatlaringizni kozlaydigan odamlar bo'ladi va bu meni sizlar uchun bo'lgan samimiyligim men sizga oz nomimdan ayta olaman shuning uchun barchangizni kompaniyamizga taklif qilaman biz uy joy va fuqarolik qurilishi sohasida o'zbekiston bozoridagi eng yirik kompaniya bo'lish vazifamiz va biz sizni juda qiziqtiramiz xuddi sizning oilangiz xotinlaringiz bolalaringiz sizni qiziqtirganidek faqat erkaklar va otalar bu narsalarga gamxo'rlik qilishlari mumkin shunday qilib bizga keling agar sizda biron bir savol bo'lsa siz har doim murojaat qilishingiz mumkin va har doim mening shaxsiy e'tiborim va qo'llab quvvatlashimga tayanib har bir oddiy odamga men uchun ishlamaydigan ishchiga